Islom Karimov so'nggi manzilga qanday kuzatilgandi? 2-sentyabr. Bundan ro'parosi 3 yil avval O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan mamlakatning birinchi prezidenti, buyuk davlat va siyosat arbobi Islom Karimovning 78 yoshda og'ir xastalikdan vafot etgani haqida rasmiy ma'lumot berildi. Islom Karimov 3-sentyabr kuni o'zi tug'ilib, voyaga yetgan Samarqand zaminiga dafn etildi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev tomonidan birinchi prezident Islom Karimovning xotirasini abadiylashtirish uchun bir necha qarorlar qabul qilindi. Ko'chalar, OTMlar, madaniyat va san'at markazlari, aeroportlar va zavodlarga uning nomi berildi. Toshkent, Samarqand va Qarshi shaharlarga uning haykali o'rnatildi. 2016-yilning 28-avgusti. Ayni O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 25 yilligi tantanalari oldidan mamlakatning birinchi prezidenti Islom Karimovning betobligi xabar qilindi. 25 yillik tarixda birinchi bor mamlakat mustaqilligi nishonlanmadi. Og'ir ahvolda shifoxonaga olingan Karimovning so'nggi kunlari qanday kechgani esa quyidagi hikoyada batafsil yoritiladi. Prezidentimiz bilan ularning hayotliklarida uchrashib, suhbatlashishga muvaffaq bo'lmaganman. U kishini talabalik davrimda, 90-yillarning o'rtalarida sport musobaqalarining ochilish marosimlarida 1-2 marotaba uzoqdan ko'rganman. Ammo Xudoning xohish va irodasi bilan ularning hayotlarini so'nggi soatlarda yo'llarda bo'lish menga nasib etgan. To 31 avgust oqshomiga qadar ularning hayotlarini saqlab qolish mumkin degan umid uchquni barchamizning yuragimizda bor edi. Biroq umid yo'qligi ayon bo'lgach, men shunday og'ir kunlarda o'z yaqin dugonam Lola Karimovaning yonida bo'lish hamda unga dalda berish uchun 1-sentyabr kuni Toshkentga uchib keldim. Bo'lib o'tgan voqealar menga shu qadar qattiq ta'sir ko'rsatdiki, men Parijdan bir inson bo'lib ketib, tamomila boshqa inson bo'lib qaytdim. Reklama uchun uzr so'rab qolamiz. Ekranlarda murojaat uchun keltirilgan raqamlar asnosida Sof Savdo o'z mahsulotlarini sizlarga taqdim etadi. Gijjaga qarshi kurashmoqchi bo'lsangiz, tanadagi oqdovlarni yo'qotmoqchi bo'lsangiz, shu o'rinda semirmoqchi yoki yozmoqchi, muskullaringizni chiroyli qomatga ega bo'lishni xohlasangiz, agarda sizda urologik muammolar yuzaga kelgan bo'lsa yoki da bo'lmasam 100% ishonchli soch-soqol o'stirish vositasini izlayotgan bo'lsangiz, Sof Savdo o'z mahsulotlarini sizlarga taqdim etadi. Ekranlarda chiqib turgan murojaat uchun taqdim etilgan raqamlarga hoziroq aloqaga chiqing. Toshkentga payshanba 1-sentyabr kuni kechga tomon yetib keldim va 2-sentyabr kuni ertalab kasalxonaga yo'l oldim. Prezidentimizning rafiqalari, qizlari Lola va Lolaning to'ng'ich qizi Maryam mana bir necha kundirki kasalxonada ularning oldilaridan bir zum ham ketmasdan turar edilar. 2-sentyabr tongi soat 9:00 O'zbekistonning ommaviy axborot vositalari orqali prezidentimizning ahvollari og'irlashgani haqida xabar berildi. Shu o'rinda aytib o'tmoqchi edimki, prezidentning oila a'zolari xalqini yurtboshimiz sog'lig'idan bevosita xabardor qilib borish kerakligini qat'iyan ta'kidlashdi. Va aynan ularning iltimoslariga ko'ra yurtboshimiz vafotining sabablarini ko'rsatuvchi tibbiy xulosa e'lon qilindi. Lola menga 2-sentyabr ertalab soat 8:00 qo'ng'iroq qildi hamda otasining ahvoli keskin yomonlashgani va umrlarining 2-3 soat qolgan bo'lishi mumkinligi haqida xabar berdi. Men kasalxonaga yetib kelganimda ularning isitmalari baland edi. Shunda zudlik bilan Yosin surasini o'qish uchun qorilar chaqirtirildi. Ozgina vaqtdan so'ng Anvar qori Minor masjidining boshqa bir necha qorilari bilan birgalikda yetib kelishdi. Bilmadim, bu tasodifmi yoki yo'q, ammo qorilar Yosin surasini o'qishni boshlashligi zahoti yurtboshimizning tana haroratlari 36.5 ga pasaydi. Keyingi 12 soat mobaynida Qur'oni Karimning suralari nihoyatda chiroyli va to'xtovsiz ravishda butun kasalxona bo'limi bo'ylab yangradi.
Prezidentimiz umrlarining so'nggi 12 soati davomida men ular yotgan palatada bo'ldim. Qizlari Lola, Tatyana Akbarovna, Maryam va men ularning yonlarida o'tirib tavhid kalimasi, salovatlar o'qib Allohning ismlarini zikr qilib o'tirdik. Yonimizdagi qo'shni xonada qorilar o'tirishar. Ular katta darchadan prezidentimizni ko'rishlari mumkin edi. Va baland hamda viqorli ovoz bilan Qur'on suralarini tilovat qilishar edi. Lola otasining oldidan ketmas, tez-tez ularning lablarini suv bilan xo'llab turardi. Oila a'zolari ko'zlarida yosh bilan yurtboshimizdan rozi-rizolik so'rashar edi. Kasalxonada deyarli hamma ko'z yosh to'kishar. Qur'on tilovat qilayotgan qorilarning ham ovozlari vaqti-vaqti bilan yig'i tufayli uzilib qolardi. O'sha onlarda prezidentimizning ruhlari bizni his qilayotgandek edi. Ularning yuzlari jiddiy tus olgan, misoli Qur'onni diqqat bilan tinglayotgandek hamda har safar oldilariga qizlari Lola kelib gaplashganda uni sezayotgandek edilar. Vaziyat har qancha og'ir bo'lmasin, boshqa umid yo'qligi ma'lum bo'lgach, janoza marosimini rejalashtirish kerak edi. O'zingiz bilasiz, O'zbekistonda bunga o'xshash voqea hali yuz bermagan. Dafn marosimi prezidentning oilasi tomonidan ishlab chiqildi. Qayerdan chiqarish, qayerga olib borish, registon tillakori. Lola boshdanoq dafn marosimi musulmon urf-odatlarga qat'iy rioya qilgan holda bo'lishi hamda yurtboshimizning vasiyatlariga muvofiq ularni onalari uyidan chiqarishdi va tug'ilib o'sgan Samarqand shahrida dafn etilishlarini aytdi. Prezident Islom Karimov bir necha yil avval o'z rafiqalari bilan Samarqand shahrini ziyorat qilganlarida Hazrat Xizr masjidi yonidagi joyni ko'rsatib, ularni ayni shu masjid oldida dafn etishlarini vasiyat qilgan ekanlar. Ularning oila a'zolari barcha marosimlarni islom urf-odatlariga muvofiq bajarilishiga katta e'tibor berdilar hamda har bir masalada Anvar qori bilan maslahatlashdilar. Musulmon odatlariga binoan ayol kishilar janozada ishtirok etmaydilar. Shu sababli Lola imomdan o'z onasi va yana 3 ayol tobut ketidan to janoza boshlanguncha registonga borishi mumkinmi deb so'radi. Anvar qori bu musulmonlik qoidalariga zid emasligini, faqat janoza o'qilayotgan vaqtda ayol kishilar xonaning ichida bo'lishi kerakligini aytdilar. Kechki soat 21:00 ga yaqin Alloh yurtboshimizning jonlarini oldi. Biz ular bilan vidolashish uchun palatalariga kirdik. Shu on Anvar qori va ularning ikkita shogirdlari ham xonaga kirishdi. Ular qo'llarida bir quchoq rayhonni ushlab turishar edi. Shunda Lola qoridan: "Bu shunday odatmi?" deb so'radi. Uning savoliga javoban Anvar qori marhumni ularning sevimli gullari bilan yopmoqchi ekanliklarini aytdilar. Shundan so'ng prezidentimizni oq mato bilan yopishdi hamda Anvar qori, ularning shogirdlari va Lola marhum boshining tepasi, yelka qo'llarining ustiga rayhon gullarini qo'yishdi. Va prezidentimiz tamomila rayhon gullarga burkandilar. Men ham bitta rayhon gulini so'rab oldim. Va uni prezidentimizning oyoq tomonlariga qo'ydim. Shundan so'ng barchamiz o'tirdik. Butun xona rayhon iforiga va Qur'on tilovatlarining yoqimli ovoziga to'ldi. Bu juda ham ta'sirli onlar bo'lib, ham xonada, ham kishi ko'nglida ravshanlik va yorug'lik hukm surardi. Keyinchalik Anvar qori menga marhumning boshi ustida Qur'onni to erta tonggacha o'qib chiqishganini aytdilar. Tungi 12 larga yaqin men kasalxonadan uyga qaytdim. Ertalab biz Samarqandga yo'l olishimiz kerak edi. Men rasmiy kortejni kuzatuvchilar qatorida emasdim.
Samolyotda prezident Tobutini kutib olish uchun aeroportga ertaroq, tongi 5:00 yetib bordim. Bu vaqtga qadar Toshkent ko'chalari odamlar bilan to'lgan, ko'pchilik yig'lar hamda prezidentimizni so'nggi manzilga kuzatish uchun kutib turishar edi. Biz Samarqandga 8:00 yetib bordik. Va mashinada yurtboshimiz voyaga yetgan uyga yo'l oldik. Odamlarning tugamas qatorlarini ko'rish juda ham ta'sirli edi. Prezidentimizga izzat-ikrom ko'rsatib, ayollar oppoq ro'mol va och rangli ko'ylaklar. Erkaklar esa doppa va saranjom kiyimlar kiyishgan edi. Samarqandliklar 60 yildan so'ng o'z ona shahriga butunlay qaytgan o'z shahrining o'g'loni bilan vidolashib, ko'zlarida yosh bilan turishar edi. Azim Registon maydonining yonida joylashgan yurtboshimizning bolaligi o'tgan kichik hovlili uyda yuvish marosimi bo'lib o'tdi. Shundan so'ng barchamiz uydan Registon tomon piyoda yo'l oldik. Atrof olomon bilan to'lgan, shahar bo'ylab odamlar yig'isi eshitilar edi. Bu juda ham og'ir damlar edi. Lola onasi bilan tobutning ketidan yurishar, biz esa ularning ortidan bir necha qadam orqada ketar edik. Tobutni olib borish vaqtida kishilar tobutga tegishga va uni qo'lma-qo'l ko'tarishga harakat qilishar edi. Men o'sha onlar odamlarning haqiqiy ayriliq dardi va motamsaro ko'z yoshlari guvohi bo'ldim. Atrofda yorug'lik va iliqlik ruhi hukmron edi. Registon maydoniga yetib borganimizda biz ayollar tillakor madrasasining ichiga kirdik. So'ng esa butun Registon bo'ylab Yosin, Fotiha, Baqara va muqaddas Qur'onning boshqa suralari yangradi. Prezidentning oilasi iltimosiga binoan Qur'oni Karim Registon maydonida chamasi 40 daqiqa davomida o'qildi. O'sha lahzalarda yuraklarni qamrab olgan hissiyotlarni, atrofni chulg'ab olgan ta'sirli va farishtali ruhiyatni tasvirlashga til ojiz. Men bu marosimni televideniye orqali ham olib uzatishganini ko'rdim. Biroq birorta ham kamera o'sha lahzalarning nihoyatda go'zal kuchini to'liqligicha tasvirlab berishga qodir emas. Keyin janoza namozi boshlandi. So'ngra tobutni Registondan olib chiqib keta boshlashdi. Kechroq Lola, Tatiana Akbarovna va yana bir necha ayollar prezidentimizning qabrlarini ziyorat qildik. Qur'on tilovat qilindi. Yurtboshimiz qabrlari qo'yilgan joy tepalikda joylashgan. O yerdan ko'kna Samarqand shahriga misli kaftdagidek manzara ochiladi. Prezidentning oila a'zolari so'zlariga ko'ra, bolalik davrlarida Islom Karimov bu yerda ko'p vaqt o'tkazgan ekanlar. Tengdosh bolalar bilan qadimgi shahar xarobalari bo'ylab yugurib yurgan ekanlar. Prezidentimiz o'sha onlar shunday buyuk hayot yo'lini bosib o'tishlarini bilganmikanlar? O'sha odamlar aynan shu ularning bolalik davrlariga guvoh bo'lgan tepalik. Vaqt kelib, mangu yotadigan maskanlari bo'lib qolishini sezganmikanlar? O'zbekistonning birinchi prezidenti hayotining so'nggi kunlariga oid ushbu tafsilotlar Oqila Toyirova tomonidan yozilgan.